assalomu alaykum hurmatli kanal obunachilari va prosai o'quv markazining o'quvchilari sizlar bilan birgalikda grammatikani 0 dan o'rganishga ya'ni ingliz tilini 0 dan o'rganishga mo'ljallangan darslarni o'rganishni davom ettiramiz bu galgi -gə darsimiz davomida biz oltinchi mavzu du diddan hamda go went gan birikmalarini birgalikda o'rganib takrorlab olamiz biz avvalo darsni boshlashdan oldin yangi so'zlar bilan tanishib chiqishimiz kerak yesterday kecha the day before yesterday kechadan oldingi kun last day o'tgan kuni last week o'tgan hafta last holiday o'tgan ta'tilda that day o'sha kuni that year o'sha yili always doim never hech qachon ever qachondir just hozirgina already allaqachon recently yaqinda lately yaqinda ushbu so'zlarni yozib daftarga yozgan holatda yodlab olishingizni so'rab qolgan bo'lardim endilikda biz gap tuzilish qismiga o'tamiz biz bu galgi darsimizda hech qanday yang, yangilik o'tmaymiz faqat bundan avvalgi darslarda o'tilgan narsalarni bir bora takrorlab olishimiz kerak va yuqorida ham yozib qo'yilgan uchinchi va 5 beshinchi darslardagi so'zlar bilan almashtirib gaplar tuzing tarzida biz bundan avvalgi darslarna o'tganmiz ya'ni i do men bajaraman yozib ketaylik shuni you do sen bajarasan we do biz bajaramiz they do ular bajaradi he does u bajaradi she does u bajaradi it does u bajaradi agar biz shuni inkor qilmoqchi bo'lsak deganmiz bundan keyin not qo'yiladi va do qo'yiladi i don't do men bajarmayman you don't do sen bajarmaysan we do not do biz bajarmaymiz ular bajarmaydi desak they don't do yoki they do not do deyishimiz kerak he does not do u bajarmaydi she does not do u bajarmaydi it does not do u bajarmaydi tarzida so'roq gap qilmoqchi bo'lsak esa biz aytib o'tgan edik ya'ni do i do do you do tarzida do we do Do I do men bajaramanmi you do sen bajarasanmi we do biz bajaramizmi they do ular bajaradimi do u bajradimi Does she do u bajaradimi tarzida so'roq gaplar e xato Does dasshidui do u bajaradimi do u bajaradimi tarzidagi gaplar tuzishni o'rganganmiz biz shunchaki bularni mustahkamlab oldik albatta endi oladigan bo'lsak biz xuddi shu qolipda duli birikmalarni ishlatgan holda boshqacha gaplar tuzishimiz mumkin masalan i do gadening men bog'dorchilik qilaman agar men shuni inkor qilmoqchi bo'lsam aytaman i don't do i gadening men bog'dorchilik qilmayman agar aytishim mumkin sen bg'dorchilik qilasanmi desam do you do the gadening qolgan xuddi shu kabi birikmalarni ham o'rniga o'rn almashtirib gaplar tuzishimiz mumkin endi xuddi shu tarzda tuzilgan gaplarni bitta zamon ortga qaytarsak ya'ni aytilgan edi i do men bajaraman men shuni endi men bajardim desam duni didga ke almashtirishim kerak i did yesterday. men kecha bajardim bu kabi i did estelilarni ham qanday inkor qilinishi qanday so'roq qilinishini bundan avvalgi darslarimizda o'tganmiz i did yesterday. men kecha bajardim agar men aytsam men kecha bog'dorchilik qildim desam duli birikmalarni aytaman i did the gardening. gardening tarzida beraman i did te gadering men kecha men bog'dorchilik qildim degani yoki bo'lmasam aytish mumkin ayni o'rniga o'rin yuni qo'ysak bo'ladi you did gardening gadein sen kecha bog'dorchilik qilding we d gardening biz bog'dorchilik qildik they did the gardening ular bog'dorchilik qildi tarzida gaplar tuzishimiz mumkin endi biz yangi qoidaga yangi holatga e'tibor berishimiz kerak albatta ya'ni already so'zi bilan birgalikda gaplar kelsa qanday tuziladi e'tibor beramiz i have already done degani men allaqachon bajara bo'ldim e'tibor beryapsiz do did dan mavzudagi uchinchi shakl tanlab olinyapti Do bilan men I do bo'lsa men bajaraman dedik i did bo'lsa men bajardim dedik i have already done desak men allaqachon bajarib bo'ldim dedik bizga endi uchinchi shakl uchinchi holat done kerak bo'ladi Do ning o'rniga done dan foydalanamiz men allaqachon bog'dorchilik qilib bo'ldim desam aytaman i have already done the gudening so'zda hech qanday o'zgarish bo'lmaydi, faqat shakl o'zgaryapti xuddiki bajarmoq bajardi bajarmoq bajardi bajarib bo'ldi kabi holat o'zgargani o'zbek tilida bo'lgandek ingliz tilida ham xuddi shunchaki so'zning shakli o'zgarmoqda xolos bo'lsa men allaqachon bog'dorchilik qildim bo'ladi yoki aytish mumkin sen allaqachon bog'dorchilik qilding desam you have already done desa youde yoki biz desam we have already done the gardening. biz allaqachon bog'darchilik qilib bo'ldik bo'ladi agar men ular desam they have already done the gaderning deyman ular allaqachon bog'darchilik qilib bo'ldi deyman agar shu narsa higa kelganda degan savol tug'ilishi mumkin birinchi darsga e'tibor bersangiz he bilan have emas aksincha he he already done u allaqachon he has already done thegadeing u allaqachon bog'darchilik qilib bo'ldi degan she has already done the gadening bo'lsa u allaqachon bog'darchilik qilib bo'ldi it has already done the gadeing u allaqachon bog'darchilik qilib bo'ldi tarzida gap tuziladi endi biz shuni inkor qilmoqchi bo'lsak qanday qilamiz degan savol bo'lishi mumkin mana shu yerda inkor qilmoqchi bo'lsak have dan keyin hadan keyin notni qo'yib qo'ysak bo'lgani shu yerdan alreadi olib tashlaymiz endi i have not done men bajarib bo'lmadim tarzida tuziladi men bajarib bo'lmadim yoki aytish mumkin pasani yozadigan bo'lsak men bog'dorchilik qilmadim desam aytaman i have not done the gardening. I have not done ie gatdering men bog'dorchilik qilmadim yoki sen bog'dorchilik qilmading desam you have not done the gardening. biz bog'dorchilik qilmadik desam we have not done the gardening deyman ular bog'dorchilik qilmadi desam they have not done the gardening tarzida aytaman yoki u bog'dorchilik qilmadi desam has not done the gardening tarzida aytaman men faqat bu yerda shunchaki bitta do gadening degan so'zni birikmani olib misol tariqasida keltirib o'tmoqdaman siz esa uni mustaqil tarzda boshqa so'zlar bilan ham keltirishingiz mumkin zero shu vaqtgacha xuddi shu tarzda beshta darsni ko'rib kelgan bo'lsangiz kerak qanday bajarilayotgani bu xususda muammoga yo'liqma yo'liqmasligingizni umid qilib qolaman sababi bu narsalar hamon takror kelmoqda xuddi shunday qilib mana bu yerda misol keltirilgan i do the housework. men uy ishi qilaman i did the housework last day men o'tgan kuni uy ishi qildim I have done the housework recently men yaqinda uy ishi qilib bo'ldim yoki pastga tushamiz endi bu go bilan kelgan holati goda ham go went gone degan narsa bor i go to work men ishga boraman i went to work worke men kecha ishga bordim i have never gone to work wors men hech qachon ishga bormaganman tarzida bo'ladi i go dancing yoki go birikmalari bilan boshqa i go dancing men raqs tushaman i went dancing men raqs tushdim i have just dancing men hozirgina raqs tushdim bizni qiladigan ishimiz faqat go to work ni no, olib tashlash va go dancing ni no, olib tashlab o'rnga o'rin gap tuzish bu yerda i have just ga dancing bo'lishi kerak xato ketib qolibdi aybga buyurmaysiz i go dancing men raqs tushaman i vent dancing men raqs tushdim i have just gun dancing bo'lsa men hozirgina raqs tushdim boa biz shunchaki go no venta qilib yozishimiz va godan keyin so'zlarni keltirib qo'yib yangi bir gap hosil qilishimiz mumkin endi biz shuni gaplarni inkor qismiga qaraymiz inkor bo'lsa qanday yasalardi i don't do men bajarmayman I didn't do yesterday. men kecha bajarmadim i have not done men kecha bajarib bu. men bajarib bo'lmadim i don't do the homework. men uy ishi qilmayman i didn't do the homework. men uy ishi qilmadim i have not done the homework men uyga vazifani bajarib bo'lmadim yoki gol birikmalar bilan birga kelsa i don't go to work men ishga bormayman i didn't go to work men ishga bormadim i have not gone to work men ishga borganim yo'q tarzida gaplarni tuzishimiz kerak so'roq shakl bo'lsa esa yuqorida aytib o'tdik do you do sen bajarasanmi did you do sen bajardingmi have you done, mi? sen bajarib bo'ldingmi tarzidagi avvalgi darslarning umumlashma qismi o'laroq bu dars hosil bo'lgan desak mubolag'a bo'lmaydi bu darsni o'zlashtirishda qiyinchilik sezilmaydi sababi bundan avvalgi darslarda bu qoidalarni qanday bajarilishi qanday inkor qilinishi haqida o'rganganmiz sizlarga vazifa sifatida beriladi uchinchi va beshinchi darslardagi so'zlardan foydalanib ushbu o'rinlarni almashtirgan tarzda gaplar tuzishingiz kerak agar sizga video dars manzur kelgan bo'lsa kanalga obuna bo'lishni yoki kanalimizga obuna bo'lish yoki подписаться tugmachasini bosib qo'yishni unutmang e'tiboringiz uchun rahmat